Ko'p narsalarga detallarga to'xtalmoqchi emasman. Bugun Sug'diyona jamoasi g'alaba qozondi. Ularni bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. O'yin bo'ldi. Nima yetishmadi bo'ldi uchun? Albatta gol yetishmadi. Ularni ko'rdinglar, ko'p vaziyatlar bo'ldi-yu. O'sha uchun boy aytib o'tdim, ko'p detallarga qaytib o'tmaylik. O'zlaring ko'rdinglar, qanchalik ustunlik qilmasak, qanchalik vaziyat yaratmasak, gol ura olmadik. Biz bugun mag'lubiyatga uchradik. O'zlaring ko'rgan bo'lsanglar, agar o'yinni boshida agar biz o'sha vaziyatda foydalanganimizda balki boshqacha ketardi. Qarshi hujumlarda yaxshi harakat qildi o'sha bitta vaziyatda. Bu ularga g'alaba keltirdi, menimcha.